Bojxona qo'mitasi hamda Buxoro viloyati bojxona boshqarmasining kontrabandaga qarshi kurashish yo'nalishidagi tezkor xodimlar tomonidan yana bir holatda bojxona organlari tomonidan bildirilgan ishonchdan noo'rin foydalanishga barham berildi. Unga ko'ra, Buxoro shahrida faoliyat ko'rsatuvchi neft mahsulotlari savdosi bilan shug'ullanuvchi mas'uliyati cheklangan jamiyatlardan biri tomonidan Kogon bojxona postiga 2023-yilning aprel-iyun oylari davomida taqdim etilgan 4 bojxona yuk deklaratsiyasiga asosan xorijdan olib keltirilgan neft mahsulotlari bojxona ombori bojxona rejimiga rasmiylashtirilib, o'z omboriga tushirilgan edi. Hozirgi kunga qadar korxona vakillari tomonidan mazkur tovarlarni erkin muomalaga chiqarish bojxona rejimiga rasmiylashtirish maqsadida deklaratsiya taqdim etilmaganligi, bojxona xodimlarida shubha uyg'otganligi sababli xolislar ishtirokida mas'uliyat cheklangan jamiyatiga tegishli bo'lgan neft mahsulotlarini saqlash uchun mo'ljallangan konteynerlar ko'zdan kechirildi. Natijada umumiy vazni 1200 tonna bo'lgan, qiymati esa 759 000 AQSh dollariga teng bo'lgan neft mahsulotlari tegishli bojxona rejimiga rasmiylashtirilmasdan erkin muomalaga chiqarib yuborilganligi aniqlandi. Dastlabki hisob-kitoblarga ko'ra, ushbu tovarlar uchun 1 milliard 567 million so'm miqdorida bojxona to'lovlari hisoblangan bo'lib, korxona mas'ullarining noqonuniy xatti-harakati yuzasidan esa tegishli tartibda ish olib borilmoqda. Madrahim Turdiyev, Abdulla Rajabov, Buxoro.